Dunyoning eng sirli tog'laridan birini ko'rib turibsiz. Suriyada bo'lgan, Isroilni uzoq yillardan beri ishg'ol qilishga harakat qilib kelayotgan Hermon tog'i yoki Golan tepaligi. Hozirgi kunda bu tog'ni ishg'ol qilish uchun Isroil davlati juda ham ko'p kuch sarflamoqda. Va Netanyahu bu tog'ni egallash uchun hamma narsaga tayyorligini aytdi. Bir necha oylar oldin bu tog' Isroil hukumat qo'liga o'tdi. Bu tog'ni nima uchun bunchalik muhim ekanligini bilsangiz hayron qolasiz. Nima sababdan Isroil bu tog'ni egallash uchun hamma narsaga tayyor turishdi? Isroil bu tog'ni egallagandan so'ng qisqa muddat ichida qazilma ishlarini boshlab yubordi. Ular bu yerda nima qidirayotgan edi? Ba'zi bir aytilayotgan so'zlarga ko'ra, Isroil hukumatı Qur'oni Karimda zikr qilingan va yer yuziga sehr va jodini olib tushgan va bir g'orda oyoqlaridan osilib qo'yilgan qiyomatgacha shu holatda qolishi aytilgan ikki farishta Horut-Morutni izlashmoqda. Boshqa biri esa Sulaymon alayhisalomga Alloh tomonidan berilgan xazinalarnimi yoki biz bilgan va bilmagan boshqa bir narsalarnimi qidirishmoqda. Bu tog' haqida bilishingiz kerak bo'lgan ma'lumotlar juda ham ko'p. Yaxshilab joylashib oling. Bu tog' Suriya va Liviya Isroil chegarasida bo'lgan Hermon tog'i juda ko'p voqealarga guvoh bo'lganligi aytiladi. Ulardan biri bu tog' qarshisida joylashgani aytilgan boshqa bir olamdan keltirilgan va hozir biz foydalanib turgan texnologiyalarimizdan 100 ming chandon ilg'ori bo'lgan sirli kitobni qidirishmoqdami? Hatto millionlagan yillar oldin bu texnologiyadan insonlar foydalanib tug'yonga ketishgani va Alloh taolo ularni Nuh to'foni bilan yo'q qilib yuborgani aytiladi. Xo'sh, hozir biz foydalanib kelayotgan texnologiyalardan 100 ming chandon ilg'ori bo'lgan sirli manbalar yozilgan kitobni boshqa olamdan kimlar keltirgan edi? Yer yuziga tushirilgan va Alloh huzuridan haydalgan farishtalar haqida eshitgandirsiz. Shuni aytib o'tishim lozimki, islom dinida farishtalar Allohga osiy bo'lishmaydi. Ular Allohning hukmidan hech qachon chiqishmaydi. Unda yer yuziga tushirilgan va Alloh huzuridan haydalgan hozir biz gaplashayotgan Golan tepaliklari yoki Hermon tog'i bilan qanday aloqasi bor? Bu yerda qarshimizga Tavrotda ismi zikr qilingan payg'ambarlardan biri Enok va uning kitobi chiqadi. Islom dinida va Qur'oni Karimda esa bu payg'ambar Idris alayhisalom ekanligi aytiladi. Qur'oni Karimda esa Idris alayhisalom haqida shunday deyilgan: Tavrotda ham xuddi shu Qur'onga aytilganga o'xshash so'z kechadi. Tangri uni Enokni yoniga olib ko'tardi ifodasi aytiladi. Alloh uni oliy maqomga ko'tarishidan oldin Idris alayhisalom yoki Enokning kitobida nimalar yozilgan edi? Kitobda shunday deyilgan edi: Farishtalar osmondan yerga qarashdi va insonlarning go'zalligini ko'rishib, ular bilan birga bo'lish maqsadida yer yuziga tushdi. Farishtalar hozir biz gaplashayotgan Hermon tog'i yoki Golan tepaliklariga tushishdi va shu bilan Allohning la'natiga duchor bo'lishdi. Ularni oyoqlaridan osilgan holatda g'orlarga zanjirbat qilindi. Isroilliklar bu yerni sirli makon deb qabul qilishadi. Hatto Ibroniychada Hermon kalimasi la'natlamoq degan ma'noni anglatadi. Enok kitobida farishtalar faqatgina insonlar bilan birga bo'lishmadi. Ular insonlarga ba'zi narsalarni ham o'rgatishdi. Ayollarga insonlarning ko'zini qamashtirib, e'tiborni jalb qiluvchi taqinchoqlarni yasashni, sehr joduni, bashoratlarni qanday qilishni, har xil matolar yordamida sehr jodu qilishni, osmon jismlari harakatidan kelajakni taxmin qilishni o'rgatishdi. Insonlar bu farishtalar yordamida tezda bilim sohibi bo'ldilar. Lekin bu bilimlari jannatga emas, balki jahannamga yetaklovchi bilim edi.
Hermon tog'i yoki Golan tepalaklarida qazilma ishlarini olib borayotgan Isroil hukumatı o'sha yuqorida aytilgan farishtalar o'rgatgan sehr jodi kitobini qidirishmoqda. Xo'sh, Qur'oni Karimda zikr qilingan Horut va Morut farishta bu tog'ga qanday aloqasi bor? Yuqorida aytilgan Allohning huzuridan haydalgan farishtalarga Horut Morutning ba'zi bir joylari o'xshab ketadi. Shuni yana bir aytib o'tishim lozimki, yuqorida aytilgan voqeani islom olimlari rad qilishadi. Sizlarga Qur'ondan va sahih hadislardan boshqa dinga aloqador manbalarga ishonishingizni maslahat bermayman. Horut Morut haqida Qur'oni Karimda nima deyilgan edi? ملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Hozir siz o'qiganday Horut va Morut farishtani Alloh subhanahu va taolo inson uchun sinov qilib yuborgandir. Qur'oni Karimda zikr qilingandan boshqa islomiy manbalarda bu haqida juda ko'p ma'lumotlar yo'q. Lekin Tavrotda esa bu ikki farishtani qiyomatgacha oyoqlaridan osilgan holatda bir g'orda qoladi deyiladi. Bu g'or esa biz gaplashayotgan Hermon tog'i bo'lishi mumkinligi aytiladi. Hozirgi Isroil hukumatı Horut va Morut iziga tushgan va insonning o'rganishi kerak bo'lmagan sehr jodularni o'rganishga harakat qilayotgandir. Xo'sh, islomiy tomondan qarasak, farishtalar Allohning iznisiz ish qilishmasa, Allohga osiy bo'lishmasa, unda Hermon tog'iga tushganlar kimlar edi? Bizning sayyoramizga boshqa bir sayyoradan kelgan ilg'or texnologiyalari bo'lgan o'zga sayyoraliklar bo'lsa-chi, insonlar ularni ko'rib farishta hisoblagan bo'lsa, bu yerda bizning xayolimizga Sumar tabletlarida ismi zikr qilingan Anunnakilar keladi. Sumar tabletlarida ular haqida shunday deyilgan: osmondan tushgan mavjudotlar. Ba'zi bir manbalarda esa osmondan tushgan tangrilar. Ular insonlarga bilimni, astronomiyani va metallar bilan qanday ishlashni o'rgatgani yoziladi. Ularda juda ko'p ilg'or texnologiyalar bo'lganligi aytiladi. Lekin uning sirri hanuzgacha cho'zilgani yo'q. Isroil hukumatı bu sirlarni hammasini Hermon tog'ida deb o'ylashadi. Albatta, Isroil hukumatining bu yerda izlayotgani bulardan iborat emas. Ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda Isroil hukumati Sulaymon alayhissalom xazinalarini qidirayotgani aytiladi. Quddus atrofida ko'milgani iddio qilingan eng buyuk xazina, kimlardir uni xazina deb bilishadi. Lekin Isroil hukumati u yerdan oltin, kumush yoki qimmatbaho toshlarni emas, balki Sulaymon alayhissalomga berilgan jinlarni, shamollarni va hayvonlarni boshqarish ilmi yozilgan kitobni qidirishmoqda. Bir tasavvur qilinga, shularni biron bir davlat boshqarsa, butun dunyoda tengsiz davlat bo'lar edi. Endi tushunib yetdingizmi? Isroil davlati nima sababdan bu tog'ni qo'lga kiritish uchun hamma narsaga tayyorligini? Hozirgi kunda dunyo matolari bilan ovunib islom ummati uxlashmoqda. Bizning ustimizdan hukmronlik qilish uchun boshqa din vakillari tinimsiz harakat qilishmoqda. Islom ummatini tez dunyo uyqusidan uyg'otishini Allohdan so'rab qolamiz.